assalomu alaykum aziz va qadrli musofirda turgan aka uka opa singillarimiz onalarimiz otalarimiz va bir vaqtda ota onalarimiz uchun yoki opa singillarimiz aka ukalarimiz uchun ajoyib esda sovg'alar to'plami tayyor bo'ldi videoni ko'rishdan oldin zo'r like degan layk tugmasini bosib kommentariyada o'zinlarni fikrlarilarni bildirib qolinglar va bizga подписаться tugmasini bosib qo'yishni va obuna bo'lishni unutmanglar demak bir chekkadan naborlarimizni tushuntirishni boshlaymiz birinchisi bu musofir o'g'lingizdan deb yozilgan to'plamimiz demak bu to'plamimizni ustiga jannatim onam deb yozilgan ichini ko'rishinglar mumkin devorga musoffir o'g'lingizdan deb yopishtirib berganmiz undan tashqari yuz milligramli doxisi olti milligramli mushkambar va tish tozalaydigan idishli misvoki kiril charobcha yozilgan ustiga alohida koja qoplangan eko koja qoplangan kiril charobcha yozilgan sakson ikkitaga yaqin suralar kiril alifbosida arab alifbosi yozilgan suralar to'plami undan tashqari suvener atobchasi elektronniy yustida ovoz chiqaradigan va svet yonadigan led sveti yonadigan elektronniy tasbehi va atrigul ko'rinishdagi hidli tasbeh ham bo'ladi ikkita zam zafaron suvlari suv aralashgan va undan tashqari toshli tasbehi bor ushbu naborimizni tegi qavatida bo'lsa qamilgan yumshoq joynamoz bor ikki qavatli bo'ladi bu naburimiz soat bilan birga chiqqan soat bilan birga bir million uch yuz ming so'm chiqqan narxi keyingi naborimiz bu jannatim onam deb yozilingan ajoyib sun'iy gullarimiz xuddi tabiiyga o'xshab turadi to'rt yil besh yillab sizlarni ota onanglarga onanglarga esdalik bo'lib eslatib turadigan gulimiz demak jannatim onam deb yozilingan va bir kishilik yana bir to'plamimiz bu ham ko'rishinglar mumkin tarix muhammadiy kitobi undan tashqari umra va masjidun nabavi ziyorati uchun qo'llanma kitobda inshaalloh ota onanglarni umra haj safarlariga olib boradigan bo'lsanglar ustiga jannatim onam deb yozilgan xuddi shu naborni ustiga robbim sizni jannat bilan siylasin deb ko'rinishda işte. yozib berishimiz mumkin va bu naborimizni opa singilinglarga agar sovg'a qilsanglar ham bo'ladi boshqacha ranglari ham bor yashil ko'k qora qizil farqi yo'q har xil ranglari bor akalarga opanlarga kimga agar yana sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar shu nabordan xarid qilsangla bo'ladi buni ham olti milligramli mushkambar tish tozalaydigan misvok zam zafaron suvlari suv aralashgan hidli tasbeh atirgulli toshli tasbeh suvenir qur'on kitobchasi va elektronniy tasbehi bor o'ttiz porali demak tarjimali qur'on kitobi bo'ladi ichida tarjimasi bilan birga yozilgan shayx abdullaz asrni tarjimalari bor ikki qavatli buni ham tagida namozi bor va undan tashqari demak alihon tor tarixi muhammadiy kitoblarini ham ovozli qilib telefon orqali eshitsa bo'ladi ham undan tashqari o'zligi ham o'qishsa bo'ladi juda judayam rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini yaxshi yoritgan kitoblardan biri hisoblanadi Ki keyingi naborimiz ham bu onalarimiz uchun yig'ilgan jannatim onam deb yozilgan faqat bu naborimiz ozgina boshqacharoq demak yigirma milligrammlik duxisi bo'ladi bunda olti milli gramli mushkampir hidli tasbeh misvo kirill jaibcha yozilgan mashhur suralar to'plami va toshli tasbeh kichkinaroq elektronniy tasbeh zamzam zam suvlari bilan birga chiqadi ushbu naborimiz ikki qavatli bu ham tagida joy namozi bor naborimiz olti yuz oltmish ming so'm chiqadi keyingi naborimiza keladigan bo'lsak bu ikki kishilik ko'rishingiz mumkin masjid rasmi tushirilgan oynali juda yam chiroyli ko'rinishda surati masjid surati tushirilgan ushbu to'plam ikki kishi uchun yig'ilgan demak umra masjidi naboiyga ziyorat uchun qo'llanma kitobi bo'ladi ichida undan tashqari ayollar ibodatiga xos masalalar <laughs> kitobi bo'ladi va men ham namoz o'qishni o'rganaman kitobi bo'ladi namoz o'qishni suratlari bilan birga tahorat qilish qoidalari bilan ko'rsatib qo'ygan ikkitadan zam zam zaffaron suvlari undan tashqari ikkita yigirma millira ikkita yuzta davoz qiladigan elektronniy tasbeh va ikkita suvenir utobchasi bir tarafida kiril yozilgan mashhur suralar va toshli tasbehi bir tarafida o'ttiz forali qur'on kitobi arabchasi va toshli tasbehi alloh taoloni to'qson to'qqizta ismlari ustiga yozilgan kitobni ustiga bo'lsa ko'rishingiz mumkin davlatim otam jannatim onam deb yozilngan tagida qabilgan ikkita yumshoq joynamozi ham bor hop ushbu naborimiz soat bilan birgalikda chiqarganmiz buni xohlasanglar o'zini ham xarid qilsanglar bo'ladi bu surxondaryoga jarqo'rg'onga ketayotgan to'plamimiz soat bilan birga bir million sakkiz yuz ming so'm bo'lib chiqqan besh mahal azon aytadigan soatimizni ham mavjud shu soatimiz hozir faqat videoda ppara ko'rinyapti lekin real ko'rgan vaqtinglarda tiniq ko'rinib turadi hop bugun oltinchi mart demak mart oyi ikki ming yigirma uchinchi yil o'ndan qirq olti daqiqa o'tdi o'n ikkiyu qirq beshda peshingazdan o'tadi havo harorati o'n olti gradusn ko'rsatyapti va yakshanbadan boshlab turib shanbagacha demak rangi yonadi har bir kunni demak bugun dushanba bo'lganligi uchun dushanbani rang yondi arabcha yozilgan lekin bu yerdan bilab olsanglar bo'ladi yakshanbadan boshlab turib 7 kunni hisoblab aytsanglar bo'ladi 5 mahal arzon aytadi bu yerdan funksiyasidan to'g'rilab qo'ysa bo'ladi funksiyasidan to'g'rilab qo'ysanglar bo'ladi pult orqali hammasini nastroyka qilib to'g'rilab chiqarib yuboramiz To'p tiqishligi bilan nima ishlab ketishi mumkin har xil Masjidun Makka makkatulloh nima kabani surati tushirilgan va boshqacha şey ko'rinishdagilari ham bor demak buni yashil va qizil цифраli demak ranglari yonib turadigani bor qizil yonyapti buni yashil yonadigani ham bor demak oltinchi vaqtga to'g'irlab qo'yganmiz oltinchi mart ikki ming yigirma uchinchi yilga har besh mahal azon aytadi ayniqsa qishloq sharoitida yashaganlar uchun masalan masjiddan uzoqroq joylarda juda judayam foydali go'zal ovozda azon aytib namozga chaqiradi keyingi to'plamimiz bo'lsa musofir o'g'lizdan deb yozilgan bu ham ikki kishilik to'plam ustiga davlatim otam jannatim onam deb yozilgan faqat bu demak baxmal idishga qilingan bu bo'lsa eko kojaga qilingan farqi shunda demak bunga musofir o'g'lingizdan deb yozdirib berganmiz saodat asri qissalari kitobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarini badiiy uslubda judayam go'zal tarzda ketma ketlikda yozib berilgan ajoyib juda judayam qiziqarli rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarixlari yozilgan kitob undan tashqari ruchkali qikron kitobi ruchkali iuron kitobini ko'rishinglar mumkin o'ndan oshiq mashhur qorlani qilovatlari yigirmadan oshiq tarjimalari o'zbek tilida shayx hazratlarini ham tarjimalari mavjud buiham ikkita elektronniy tasbih, ikkita mushkam bir zamzam za suvlari hidli tasbehlar bilan yig'ilngan to'plam shu to'plamizni ham tagida ikkita qavilgan yumshoq joynamozi bor bu to'plamimiz bo'lsa shu turishi 1 million to'rt <laughs> yuz ming so'm chiqqan ho'p undan tashqari yana bir <laughs> to'plamimiz bu jannatim onam deb yozilgan guli bilan birga kabatulloh ko'rinishdagi bir kishilik to'plam buni ham ustini ko'rishingiz mumkin ustiga jannatim onam deb yozilgan xohlasanglar davlatim otam qilyib yozdirib beramiz xuddi shuni ustiga davlat otamni yozdirib idishini ham ko'k rangli ruchkali quron kitobini idishini ko'rishinglar <laughs> mumkin juda judayam chiroyli ko'rinishda shuni ko'k rangli idishga qilib otalarga moslab qilib beramiz va tagini ochib ko'rsanglar tagida ajoyib qabilgan yumshoq joynamozi bir mahal azon aytadigan demak masjid ko'rinishidagi suvenir soati yigirma milligrammli doxi misvoq zamzam zafaron suvlari undan tashqari katta elektronniy charxpalakli tasbeh umra va masjidi navoiy ziyorati uchun qo'llanma men ham namozni o'qishni o'rganaman kitobi bilan birga chiqqan bu to'plamimizni o'zi bir million ellik ming so'm guli bilan birga bir million uch yuz ellik ming so'm chiqadi telefon raqamlarimiz to'qson to'qqizlik kodi bilan sakkiz yuz o'n yetmish yetti qirq yetti koreyada turib rossiyada turib turkiyada turib va boshqa har qayoqdan zakaz bersanglar bo'ladi bemalol butun o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimizi bepul va asosiysi to'lov oldindan emas to'lovni qabul qilib olishgandan keyin ota onanglar xursand bo'lishgandan keyin karta raqamlarimizga tashlab bersanglar bo'ladi telefon raqamlarimizni yana bir bor tulu aytib o'taman to'qson to'qqizlik kodi bilan sakkiz yuz o'n yetmish yetti qirq yetti bizga telegram whatsapp orqali bog'laninglar